kasalxonalarda o'tkazilgan bir qancha tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, o'lim to'shagida yotgan kishilarning ko'pchiligi qaysidir ishni bekor qilibman deb emas, qaysidir tavakkallarga qo'l urmaganliklaridan afsuslanar ekan. Ular ortidan quvlamagan orzular, qilmagan tavakkallar hayotning so'ngida bo'lsa ham, baribir ularni ta'qib qilayotgani haqida ko'p gapirishgan. Hayot faqat ishlash, hafta oxirini kutish, bu oylikdan keyingi oylikka ilinib qolishni anglatmaydi. Biz hayot haqida ko'p narsani bilmasligimiz bor gap. Ammo bir narsa aniqki, hammada qandaydir qobiliyat va shu qobiliyatni yuzaga chiqarish uchun berilgan ichki kuch mavjud. Aslida biz orzularni emas, orzular bizni tanlaydi. O'zimizcha hayotimiz haqida rejalar tuzamiz, boshqalarning muvaffaqiyat sirlari bilan tanishamiz. Ular qilgan harakatlarni takrorlamoqchi bo'lamiz. Bill Gates, Elon Muskning motivatsiyaga boy nutqlarini tinglaymiz. Lekin biz ko'pincha maqsadlarimizni saralashga chalg'ib, bizni tanlagan orzu qaysi ekanligi haqida o'ylab ko'rmasligimiz tufayli mag'lub bo'lamiz. Hech o'ylab ko'rganmisan? Sen ota-onangni yoki do'stlaringni oldida havas qilarli inson ekanligingni isbotlash uchun uchuvchi bo'laman deb chiranayotgan paytingda seni tanlagan orzu balki futbolchi bo'lish qismati ekanligi haqida hech o'ylab ko'rganmisan? Senga bir savol bergim keldi. Sen tanlagan orzuni ushlab qolish qo'lingdan keladimi? Yoki senga berilgan bu hayotdan voz kechasanmi? Millionlab insonlar kabi. Men samolyot haqida bir faktni aytsam, sen hayron qolishing mumkin. Samolyotga chiqayotgan yo'lovchilar yoki uni yerda turib kuzatayotgan biz singari odamlar samolyotning uchishi juda xavfli deb o'ylaymiz. Lekin aslida samolyot uchun samoga ko'tarilishdan ko'ra yerda turish xavfliroq. Qanday qilib deysizmi? Samolyot yerda tursa zanglashni va eskirishni boshlaydi. Samolyot uchish uchun ixtiro qilingani kabi qobiliyatlar bizga tashqariga chiqarishimiz, ulardan foydalanishimiz uchun berilgan. Aslida butun insoniyat uchun eng og'ir yo'qotish bu yerda turishga mahkum samolyotga o'xshab qolishdir. Ko'pchiligimiz uyimizni, buyumlarimizni, pullarimizni o'marib ketishi mumkin bo'lgan o'g'rilardan qo'rqamiz. Eshigimizni doimo qulflab yuramiz. Lekin ulardan ham xavfliroq, ammo biz uncha ahamiyat bermaydigan o'g'ri ham bor. U orzularimizning ortidan tushgan o'g'ri. U bizning miyamizda yashirinib olgan. Uning ismi shubha. Zudlik bilan militsiyaga qo'ng'iroq qiling. Bolalaringizni bu o'g'ridan qutqaring. O'zingizni ham. Shubha muvaffaqiyatsizlikdan ko'ra ko'proq orzularini o'ldirgani uchun qidiruvga berilganidan xabaringiz bormidi? Muvaffaqiyatsizlik biror tavakkalni qilib ko'rganingizdan keyin sizni orzuingizdan voz kechishga majbur qiladi. Ammo shubha hatto tavakkal qilib ko'rishga ham yo'l qo'ymaydi. Dunyoda muvaffaqiyatsizlikka uchraganlarga qaraganda muvaffaqiyatsizlikka ham yetib bora olmaganlar ancha ko'p. Bu e'tiboringizni tortmaslik uchun kundalik hayotda ko'p uchraydigan boshqa tuyg'ularning qiyofasiga kira oladigan niqobda yuradi va bizni o'rtamiyonaga aylantirib qo'yadi. O'rtamiyonalik zaharli. U bilan sen ochdan o'lmaysan, balki yaxshi ham yasharsan. Ammo to'liqonli inson bo'la olmayotganlik tuyg'usi seni har zamonda oyoqqa kirgan zirabchadek bezovta qilaveradi. Atrofingizga bir qarang. O'rtamiyona odamlar qanchalik ko'p. Agar e'tibor qilsangiz, ular har zamonda bir zamon hayotlaridan nolib qo'yishadi. Hammasini o'zgartirmoqchi bo'lishadi, ammo ularni ushlab turgan narsa aynan o'zgartirishga bo'lgan kuchli ehtiyojning yo'qligi, o'rtamiyonalik. Agar sen yuqoriga ko'tarilmoqchi bo'lsang, orzular sari qadam tashlash, harakat qilish, ba'zida odamni o'rtamiyonadan ko'ra yomonroq yashashga majbur qilish stress yoki depressiyaga sabab bo'lishi mumkin. Ammo bularning barchasida qandaydir lazzat mavjud. Kino sanoatida eng mashhurlardan biri Steven Spielberg kino maktabidan 3 marta haydalgan. Qiyinchilik va tanqidlar bu buyuk kelajakning manbasidir. Hamma seni qila olmaydi deb o'ylash kerak. Sen qilishing kerak. Agar qila olmasang, demak, nimadir xato ketyapti. Yoki senda o'sish bo'lmayapti. Bu dunyoning o'zgarmas qonuniyatlaridan biri. Hech kim qochib qutula olmaydigan qonuniyat. Senga tarixingga qarab ta'rif berishmaydi. Sen har daqiqada yangitdan tug'lasan.
Sen orqaga qaytib hammasini o'zgartira olmaysan, lekin hozirni o'zgartirish orqali yakunni o'zgartira olasan.